Nima deding? Man anchadan beri фак ko'rsatolmayman, masalan, nima deyiladi, man bu bunaqa ko'rsatolmayman, lekin Фигушка. Ha, bu фигушка. Agar kimdirga фак ko'rsatmoqchi bo'lsam, mana bunaqa qilaman. Agar, ну, просто mana, то есть barmog'im mana bunaqa qattiq, chunki kulma, san rasmni ustidan kulyapsanmi yo rassomnimi? Вот. Bilmagandim nima. Yo, to'g'ri qichon, to'g'ri. Mana bunaqa bo'ladi. Yana ketyapti, ana qara. Yo'q, buni ishlatma. To'g'ri qil. Давай. Ana ko'tarmoqchiman, yana ketib qoladi, qara, qara, qara. Yaxshi emas, birodar. Rassom ustidan kulyapsizmi, rasmnimi? To'g'ri, rasm chiroyli bo'lishi mumkin emas, lekin rassomni ustidan kulish bandasiga emas, esingizdan chiqarmang. Sporni qara. Oh.